Galaxy S23 Dubai varianti 390 770 dollarga тонировка lar, narsalar bosilgan эксклюзивный Fold 6 modelimiz. Galaxy S23 modelimizni chegirma narxida 570 dollarga 512 talik haqiqiy A+ segmenti. S20 компактный, элегантный 245 dollarga Dubai variant. A56 chegirma narxida 8 ga 256lik narxi esa 340 dollarga. S23 bunaqa qora, bunaqa A+ varianti 400 dan qimmat sotiladi. Bu jicha arzonroq kelgani uchun arzonroq qilib beryapman. Har doim unaqa narxga qilib bera olmayman. Bugun esa chegirmada 370 dollarga. A16 model 128 6 оперативка, holati zo'r, 135 dollarga bu smartfonni xudo xohlasa taklif etmoqchi bo'ldim. Olib baraka topasiz. Islomiy rangda 11R bunga perfekt tushadi. Bu sizga yoqimli uslubni taklif etadi. Smartfonni narxi esa bugun chegirmada 99 dollarga. 13 Lite'ni 200 dollarga 256lisi, bu sensatsiya. Vivo V17s 83 dollarga. Smartfon iPhone 7 Airdan kichik, JBL audio akustika, premium segmentga ega bo'lgan natural titanium rangda 8 256 175. S10 компактный modellarni qiroli 160 dollarga, salafanlar olinmagan.